Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Luis Suarez Braziliya klubi bilan kelishuvga erishdi. Luis Suarez 2023-yilni ham okean ortida o'tkazishga yaqin. Goal xabariga ko'ra Uruguay milliy jamoasining 35 yoshli forvardi tez orada Braziliya chempionatida faoliyat boshlaydi. U Grêmio klubi bilan 2 yillik shartnoma masalasida kelishuvga erishgan. Suarez Nacionaldan erkin agent sifatida Grêmio'ga ko'chib o'tadi. Ma'lumot uchun Luis 2022-yilgi mavsumning ikkinchi qismini Uruguayning Nacional klubida o'tkazgan edi. Avvalroq Suarezga Angliyaning Aston Villa va AQShning Inter Miami klublari qiziqish bildirayotgani haqida xabarlar tarqalgan edi. Manba: Messi PSG'da qoladi va 1+1 ko'rinishda shartnoma imzolaydi. Argentina milliy jamoasi forvardi Lionel Messi PSG'da qoladigan bo'ldi. Jurnalist va insider Glenn Ballagening yozishicha 35 yoshli futbolchi Qatarda o'tgan turnirdan keyin Parij klubi bilan amaliy kelishuvni uzaytirishga qaror qilgan. Uning otasi va agenti Jorge PSG direktori Luis Campos va klub prezidenti Nasser Al-Khelaifi bilan 4 oy davomida muzokara olib borgan. Qayd etilishicha Messi va Parij klubi o'rtasida yozda 1+1 ko'rinishda yangi shartnoma imzolanadi. Unga ko'ra Messining klubdagi maoshi yana oshiriladi. Avvalroq Lionelning Fransiyadagi yillik maoshi 41 million euro ekan haqida xabarlar tarqalgandi. Klubi bilan 2023-yilning 30-iyuniga qadar shartnomaga ega Messini Barcelona ham o'z safiga qaytarishni rejalashtirayotgan edi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsientlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Bellinghamning tanlovi ma'lum, u Angliyada o'ynamoqchi. Angliya terma jamoasining o'sib borayotgan yulduzi Jude Bellingham o'z karyerasini birinchi o'ringa qo'ydi. Daily Mail'ning xabar berishi 19 yoshli futbolchi Manchester City'ga o'tishni istamoqda. Manbaning ta'kidlashicha Bellingham shaharliklar tarkibida shaxsiy rivojlanishni xohlaydi. Shuning uchun Liverpool va Real takliflarini rad etishga tayyor. Angliyalik yarim himoyachi Borussiya tarkibida 2020-yilning yozidan buyon o'ynamoqda. Dortmundliklar safida Bruce 12 ta uchrashuv o'tkazib, 19 ta gol va 21 ta golli uzatmani amalga oshirgan. Eslatib o'tamiz, Jude'ning Nemus klubi bilan amaldagi shartnomasi 2025-yilda yakunlanadi. Chelsea yetakchisi Londonni tark etadi. Italiyalik futbolchi Jorginho'ning aristokratlar bilan amaldagi shartnomasi 2023-yilning yozida yakuniga yetadi. The Athletic xabariga ko'ra tomonlarning yangi shartnoma bo'yicha muzokarasi muvaffaqiyatli amalga oshmagan. Barcelona va Milan Jorginho'ni 2023-yilda tekinga o'z safiga qo'shib olmoqchi. Eslatib o'tamiz, 31 yoshli futbolchi APLda 13 o'yinda ishtirok etib, 2 ta gol urishga erishdi. Lewandowski oltin to'pni kim qo'lga kiritishini aytdi. Porsche milliy terma jamoasi va Barcelona klubi hujumchisi Robert Lewandowski oltin to'pni kim qo'lga kiritish haqida gapirdi. Polyakning fikricha, bu yil bu sovrin Lionel Messiga beriladi. Oltin to'pni yangi egasi kim bo'ladi? Albatta, bunga Messi da'vogar va u bilan bitta klubda o'ynaydigan yana bir futbolchi bor. Uni aytmasam ham bildingiz. Ammo bu yil sovrinni kim qo'lga kiritishini jahon chempionati hal qildi, deydi Kataloniyaliklar futbolchisi. Eslatib o'tamiz, 2021-yilda mazkur sovrin argentinalik yulduz Leo'ga berilganda va 7-chi marta bunga ega chiqqandi. Bu mutlaq rekord. Newcastle Barcelona hujumchisi bilan shartnoma imzolamaydi. Niderlandiyalik hujumchi Memphis Depay Newcastle'ga o'tmaydi. Insider Fabrice Romano'ning yozishicha, ingliz klubi rahbariyati Barcelona bilan futbolchining transferi borasida muzokaralar olib bormayapti. Jurnalistning qayd etishicha, Depayning kelajagi yanvar oyida aniqlanadi. 28 yoshli hujumchi faoliyatini qayerda davom ettirishi hozircha ma'lum emas. Memphisning klub bilan amaldagi shartnomasi 2023-yilning yoziga qadar tuzilgan. Uning transfer narxi 20 million yevroga baholanmoqda. Joriy mavsumda Depay Ispaniya chempionatining atiga 2 ta uchrashuvda qatnashib, 1 ta gol urdi.
Shomurodovga xaridorlar ko'payib qoldi. Roma hujumchisi Eldor Shomurodov Italiyaning boshqa jamoasiga o'tishi mumkin. Calcio Mercato nashrining Corriere della Sera nashriga tayanib xabar berishicha, O'zbekiston terma jamoasi futbolchisiga Fiorentina, Sampdoriya va Torino klublari qiziqmoqda. Rimliklar hujumchini 10 million yevroga baholamoqda va bu potensial xaridorlarga ma'qul kelmaydigan summa. Shomurodov joriy mavsum A-seriyada 6 to'yni o'tkazib, gol ura olmadi. Ten Hag Ronaldo Manchester United'ning kelajagi bo'lishni xohlamadi. Manchester United bosh murabbiy Erik Ten Hag'dan portugaliyalik yulduz hujumchi Cristiano Ronaldo'ning ketishi haqida so'rashdi. Ronaldo: "Bu allaqachon o'tmishda, biz faqat oldinga qaraymiz. Biz Manchester United uchun yangi kelajak qurmoqchimiz. Cristiano buning bir qismi bo'lishni xohlamadi. Shuning uchun biz usiz ham harakat qilamiz. Men endi bu bilan vaqtimni behuda sarflashni xohlamayman", deydi mutaxassis. Ronaldo hozirda erkin agent, portugaliyalik futbolchi faoliyatini Saudiya Arabistonida davom ettirishi kutilmoqda. Argentinada Messining ulkan devoriy surati paydo bo'ldi. Ko'cha art san'ati Argentina terma jamoasining jahon chempionatidagi g'alabasi kabi ijodkorlik uchun ajoyib motivni o'zlashtira boshladi. Buenos Airesning Palmeiro mintaqasida Lionel Messining jahon chempionat kubogini ushlab turgani tasvirlangan 30 kvadrat metrlik ulkan devoriy surati paydo bo'ldi. Biroq devoriy surati nafaqat Messini, balki Emiliano Martinez, Paulo Dybala va Rodrigo De Paulni ham ko'rish mumkin. Muallif Massimiliano Baniasco bo'lib o'tmishda Diego Maradona'ning muvaffaqiyati, jumladan Argentinalik futbolchi faoliyatidagi eng yaxshi yillarni o'tkazgan Neapolning o'zida ham xuddi shunday ijodkorligi bilan e'tirof etilgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziq bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.